kuzatuvchilar, bugungi ishlarimizdan 7 kilolik EcoBubble Samsung. Shu kunlarda juda ko'p Samsung remont qilamiz. Shu modellardan juda ko'p chiqqan, shuni hisobiga ko'proq remont qilamiz. Buni muammosi ten ishlamay qolgan, suvni qizdirmay qolgan holat. Mana suv qizmagan hisobiga ko'p nakiblar qotib, qurum holat kelib, balchiqlar to'plashni boshlagan. Xo'p, endi bunga olinganiga 8 yil, 10 yil bo'lib qolgan dedilar klientimiz. Xo'p, qonli cheska qilib beramiz, ten almashtiramiz. Keyin pachinli sanliklarni ham almashtirib olamiz. Mana bu parashok soladigan joydan bilsanglar bo'ladi. O'ta og'ir ahvolga kelib qolgan kir mashina. Lekin shu holatda ham pachinli sanliklar normalniy turibdi, lekin ochilganga yarasha birato'la profilaktika qilib yuboring dedilar. Shuning uchun shuni olib kelganmiz vizovga. Endi tayyorlab videosini joylaymiz, kuzatishda davom etasizlar.